Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh, akalar. Range Rover mashinasini подсветка установка qilishga olib qo'ygandik. Xudo xohlasa, inshaalloh buni bitta ko'rib baho berasizlar. Nimaga qorong'uda o'tiribman? Qorong'uda zo'r ko'rinadi. Подсветка lar ashinga qorong'u qilib, свет larni qorong'u qilib turib, sizlarga video qilay deb olyapman. To'g'ri tushunasizlar. Xudo xohlasa, bitta ko'rib baho berasizlar, akalar. Laykdan, подписка dan ayamanglar. Ko'pchilik подписка bo'lmasdan ko'ryapti, ha? Biz ham bir поддержка qilib olsanglar, xudo xohlasa, inshaalloh zo'r kontentlar chiqarishga harakat qilamiz. Mana, akalar, telefonga приложение ni установка qilganmiz, telefondan boshqaryapmiz. Telefondan управлять qilib, har xil свет ga qo'ysanglar bo'laveradi. Ha. Chiroyli qilib установка qilib qo'yganmiz, xudo xohlasa. Так, polilarigacha yonadi. Kolonkalarigacha установка qilganmiz, xudo xohlasa, подсветка larda. Telefondan управлять qilib o'tiraverasizlar. Qaranglar. O'zi almashtiradigan ham bor, голосовой управление si ham bor. Magnitolni qo'yib qo'ysanglar, misol qo'shiq aytsa, ana shu nimasiga o'zgaraveradi. Ovoziga. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, Big Star Detailingga murojaat qila olasizlar. Химчистка, полировка, keramika, avtoelektrik bo'yicha xudo xohlasa ishlarni чётко qilib, chiroyli qilib beramiz.